Assalomu alaykum, bizni kuzatib boruvchi do'stlar. Bugungi video roligimiz noto'g'ri ovqatlanish oqibatida kelib chiqadigan kasalliklar va to'g'ri ovqatlanish odati haqida bo'ladi. Agar video roligimiz sizga manzur bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lishni, like tugmachasini bosib, kommentariyada o'z fikr va izohlaringizni qoldirishni unutmang. Like tugmachasini bosish orqali kanalimiz rivojiga o'z hissangizni qo'shib qoling. Demak, video roligimizni boshlaymiz. Video rolikni boshlashdan oldin sizlarga shuni aytib o'tmoqchiman. Maxsus video rolik orqali siz noto'g'ri ovqatlanish oqibatida qanday kasalliklar kelib chiqishini bilib olishingiz mumkin. Marhamat, video rolikni tomosha qiling. Noto'g'ri ovqatlanish xuddi mana shunday holatlarga olib kelib, hattoki insonni o'lim darajasiga ham olib borishi mumkin. Siz aynan shunday bo'lmasligi uchun buni oldini olishga harakat qilishingiz kerak bo'ladi. Sizlarga bugungi video rolik orqali aynan shuni oldini olishni gapirib o'tmoqchiman. Faqatgina videoni oxirigacha kuzatib borishingizni iltimos qilib qolardim, chunki videomiz albatta sizga yoqadi degan umiddaman. To'g'ri taomnomani tuzish. Birinchi qoida. Fast fooddan butunlay voz kechish va shirinliklarni iste'mol qilmaslikka harakat qilish. Iste'mol qilganda ham faqatgina tabiiy bo'lgan shirinliklarni iste'mol qilish kerak bo'ladi. Ya'ni meva-chevalar bunga kiradi. Ikkinchi qoida. Mavsumiy mahsulotlardan iloji boricha ko'proq iste'mol qilish. Ularning tarkibida eng ko'p miqdorda oziqaviy moddalar mavjud bo'lib, issiqxonalarda yetishtirilgan yoki uzoqdan olib kelingan qishki sabzavot va mevalar kimyoviy moddalarga boyligi,
va uzoq muddatli saqlashi tufayli nafaqat o'zining barcha foydali xususiyatlarini yo'qotadi, balki nitratlar va boshqa zararli kimyoviy birikmalar akkumulyatorlarga aylanadi. 3-chi qoida. Aralashmalardan tozalangan mahsulotlar, ya'ni bularga shakar, o'simlik moyi, oq bug'doy uni, tozalangan oq guruchdan foydalanishni iloji boricha cheklash kerak. Ularda kletkacha yo'qligi sababli bu ovqat hazm qilish tizimini, shuningdek, ichaklarda yashovchi foydali bakteriyalarni oziqlanishiga salbiy ta'sir ko'rsatadi va o'z foydali tomonini yo'qotadi. Shuning uchun oq non o'rniga donli turli mahsulotlarni iste'mol qilish, tozalangan shakar o'rniga esa jigarrang, hattoki asal bilan o'rnini bosishingiz ham mumkin bo'ladi. 4-chi qoida, suv ichish qoidasi. Choy, qahva yoki sharbatlar o'rnini hech qachon suv bosa olmaydi. Bir sutkada inson har 1 kilo vazni uchun kamida 30-35 milli suyuqlik qabul qilishi kerak bo'ladi. Shirin gazlangan ichimliklar to'liq taqiqlanadi. Ular tarkibida juda yomon oqsil va minerallar miqdori mavjud bo'lganligi uchun insonni semirish oqibatiga olib kelishi mumkin. Hattoki ko'k choy, qora choy ham insonni semirish va tanada yog' to'planishiga olib kelishi mumkin. Shuning uchun ham siz ular o'rniga kun davomida faqatgina suv ichish orqali o'z chanqog'ingizni bosishingiz talab qilinadi. 5-chi qoida. Oqsilli taomlar haqida ham unutmaslik kerak bo'ladi. Faqatgina me'yordan ortiqcha iste'mol qilmagan holda oqsilli taomlarni iste'mol qilishingiz kerak bo'ladi. Ular uzoq vaqt davomida to'qlik hissini saqlab turadi va aminokislotalarga boy bo'lib sanaladi. Oqsillar tanada mushak to'qimasini shakllantirish, eski hujayralarni yangilash uchun zarur bo'lib hisoblanadi. Oqsilga boy ovqatlarga turli xil go'sht, baliq, kalmar, qisqichbaqalar, yong'oqlar, qo'zqorinlar, ba'zi dukkakli o'simliklar, qaynatilgan tuxum, tvorog kabilar kiradi. Siz xuddi shu mahsulotlarni iste'mol qilishda faqatgina me'yorga amal qilgan holda iste'mol qilsangiz, maqsadga muvofiq bo'lib, tanada yog' to'planishini oldini olishingiz mumkin bo'ladi. Ba'zi bir insonlar tuxum, go'sht, baliq mahsulotlarini qovurib yeyishga harakat qiladi. Yo'q, siz bu mahsulotlarni bug'da yoki qaynatilgan suvda qaynatib iste'mol qilishingiz kerak bo'ladi. Xuddi shu holatda oqsil miqdori parchalanmaydi va oqsil to'lig'icha saqlanib, inson tanasiga foyda beradi. Xuddi mana shu mahsulotlarning ham foydalanish uslubiyatlari bor. Ya'ni ovqatlanish tartibi. Ovqatlanish tartibiga amal qilish qat'iy sanaladi. Juda kam ovqatlanish ham, tez-tez ovqatlanish yoki doimiy ravishda yengil tamaddilar qilish ham zararli bo'lib hisoblanadi. Sog'lom kishi kuniga 4-5 marta ovqatlanish oralig'i esa 5 soatdan oshmagan hollarda taomlanishi eng optimal bo'lib sanaladi. Ovqat qabuli oralig'i juda ko'p bo'lsa, modda almashinuvi sekinlashadi va organizm tejamkorlik tartibiga o'tib oladi. Buning natijasida tanada yog' to'plana boshlaydi. Qolaversa, televizor qarshisida yoki ish joyida ovqatlanmaslik kerak bo'ladi. Chunki bu holda bosh miya tuyganlikni kechroq idrok etadi va sizni yana ko'p ovqat yeyishga undaydi. Siz iloji boricha har kuni yangi sabzavot yoki mevalar iste'mol qilishga harakat qiling. Chunki
Bu yangi mevalar, yangi sabzavotlar tarkibida kletchatkaga boy bo'lgan mahsulotlar saqlanib turadi. Hattoki siz ish joyida bo'lsangiz ham, ish joyiga olib borgan holatda yangi meva va sabzavotlarni iste'mol qilib turishingiz kerak bo'ladi. Iloji boricha har bir ovqatingiz me'yordan oshmasligi va qorin to'yganlik hissigacha bormasdan siz ovqatlanish rejimiga rioya qilgan holda to'xtatishingiz kerak bo'ladi. Har bir ovqatdan keyin yoki ovqatlanish paytida yengil tamaddilar qilish tavsiya etiladi. Yengil tamaddilar deb men asosan salatlarni sizga nazarda tutib aytdim. Salatlar turli xil ovqatlar o'rnini bosa oladi. Faqatgina iloji boricha salatlaringiz yog'siz bo'lishi talab etiladi. Yog'li mahsulotlardan cheklanish oqibatida siz tanadagi barcha yog'lardan xalos bo'lishingiz mumkin bo'ladi. Bugungi videoroligimiz shulardan iborat edi. Videoroligimiz sizga manzur kelgan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lishni, like tugmachasini bosib, kommentariyada o'z fikr va izohlaringizni qoldirishni unutmang. Xayr, sog'omon bo'ling.